Bismillahirrahmanirrahim. Tarkib qoidalari darsimizdan bugun ikkinchi darsimizni o'rganamiz. Hada maktabul muallimi. Bu stol deb tarjima qilamiz, lekin aslida bu o'qituvchining yozadigan joyi. Maktab degani yozadigan joy degani. Arabcha so'z. Haza mubtada bo'ladi. Buni o'rgandik. Maktabu bu xabar bo'ladi. I'robi zamma, mana ko'rib turibmiz, raf. Muallimi kasralik bo'layapti. Bu ism. Ism ikki o'rinda jar o'qiladi. Birinchisi jar harfidan keyin, ikkinchisi mudof ilayh bo'lsa. Demak, maktabu mudof, muallimi mudof ilayh. Endi ikkalasi qo'shilganda izofa deyiladi. Ikkita ismni qo'shishdan maqsad nima ekanligini tushunib olamiz. Bir ismni ma'rifa qilish uchun yoki xoslash uchun ikkinchi ismga qo'shish izofa deyiladi. Bunda birinchi ism mudof, ikkinchi ism mudofun ilay deyiladi. Mudofun ilay har doim majrur, ya'ni kasralik bo'ladi. Muzof esa o'rniga qarab raf, nasb, jar o'qilishi mumkin. Mana bu yerda o'rni xabar o'rnida turibdi ekan. Demak, izofani belgisi sifatida biz mana bu belgini olsak bo'ladi. Shu belgini qo'ysak, demak, izofa bo'layapti deb yozib o'tirmaymiz. Demak, maktabni ma'rifa qilish uchun mana bunga qo'shdik. Qo'shish izofa deyiladi. Bu qo'shiluvchi, bu unga qo'shilgan degan ma'noni beradi. Aynal mimhatu huna. O'chirg'ich qayerda? Bu yerda. Ayna xabar muqaddam, mimhatu mubtadoi muakhar. Buni o'tgan darsda o'rgangan edik. Huna bu yerda zarfi makon. Endi zarfi makon nima degani? Arab tilida agar makonni bildirsa zarfi makon deyiladi, zamonni bildirsa zarfi zamon deyiladi. Zarflar har doim nimagadir taalluqli bo'lish kerak. Agar jumlada fe'l bo'lsa, fe'lga taalluqli deb aytamiz. Agar fe'l bo'lmasa, o'zimiz keltirib, ya'ni kana degan fe'l bo'lgan deb taqdirida kana bor deb aytamiz. Al mimhatu kana huna bo'lgan. Ya'ni o'chirg'ich bu yerda edi degan ma'noni beradi. Zarf kirgan jumlaga shibhi jumla deyiladi. Shibhi jumla al mimhatu degan tushirib qoldirilgan mubtadoga xabar bo'ladi oxiri. Mana bu qo'shilganidan keyin shibhi jumla xabar. Ya'ni arab tilida gap ism bilan boshlansa ismi jumla deyiladi, fe'l bilan boshlansa fe'li jumla deyiladi. Agar zarf bilan yoki harfi jar bilan boshlanib qolsa shibhi jumla deyiladi. Al muallimu yaktubu. O'qituvchi yozyapti. Bu yerda gap boshida ism kelganligi uchun mubtado deb olamiz. Doimo mubtado bo'ladi. Mana yaktubu fe'l muzori. Fe'l muzori. Fe'lga har doim fa'il kerak. Ya'ni fe'l degani ish harakat, ish harakatni bajaruvchisi kerak. Bajaruvchisi hozir fe'lni ichida turibdi, bekinib turibdi. U ham bo'lsa muallimga qaytadi. Huva yaktubuni ichida huva degan fa'ili bor.
Mana shu fe'li jumla, fe'ldan boshlangan jumla, fe'l fa'ili bilan jumla fe'liyya xabar bo'ladi. Ana. Bu mubtado edi, bu fe'li jumla xabar, fe'ldan boshlab fa'ili ham qo'shiladi. Bitta fe'lni o'zi emas. Endi xabar raf bo'lish kerak edi. Mana bu zammami desa yo'q. Jumla bo'lgandan keyin bu mahallan raf bo'lyapti aytamiz. Turgan mahallasi raf. Osmanu yaqra'ud darsa fil fasli. Usmon darsni o'qiyapti sinfda. Osman gap boshida ism kelganligi uchun mubtado bo'ladi. Bu yerda Osmanun bo'lib tanvin olmayapti. Sababi arab tilida alif nun bilan tugallangan atoqli otlar kasra va tanvinni qabul qilmaydi. Usmon, Imron, Kamron, Sulaymon kabi hammasi. Demak, on bilan tugallangan atoqli otlar hech qachon tanvinni olmaydi. Yaqra'u fe'li muzori huwa degan fa'ili ichida bor. Ad-darsa maf'ul bihi. Buni birinchi darsda ham o'tdik. Darsni o'qiyapti. Fi ana bizga yangilik harfi jar. Bu yerda harf vazifasi harfi jar bu kasra qiluvchi harf degani. O'zidan keyingi kelayotgan ismni kasrali qilib qo'yadi. I qilib qo'yadi. Mana bu majrur kasralangan degan ma'noni beradi. Bu harfi jar bu majrur bo'ldi. Jar majrur doimo mutaallaqqa muhtoj bo'ladi. Uni mutaallaqi jumladagi fe'l hisoblanadi. Demak, fe'lga taalluqli. O'qiyapti desa, albatta uni makoni bor. Sinfda o'qiyapti. Mana shu fe'ldan boshlab oxirigacha fe'li jumla mubtadoga xabar bo'ladi. Demak, Usmon haqida hammasi xabar beryapti. Bittasi emas, yarmi emas. Demak, mana shu fe'li jumla raf o'rinda turibdi. Mahallasi raf. Mahallan raf deyiladi. Ayna Abdullohi. Abdulloh qayerda? Gapni egasi Abdulloh bo'lganligi uchun bu mubtado. Mubtado bo'lganda ham ikkita ismdan tashkil topgan Allohning bandasi. Bu yerda izofa bo'lyapti. Shuning uchun mudofun ilayhda kasra bo'lyapti. Muzofdagi bu zamma mubtado bo'lganligi uchun abdu bo'lyapti. Demak, mana bu xabari muqaddam. Mahallan raf. Mubtadoni bildik. Ana fi harfi jar hisoblanadi. Fasli majrur bo'ladi. Jar majrurni mutaallaqi mana yonidagi fe'lga bo'ladi. Bu fe'li muzori fa'ili ichida huva turibdi. Endi buni harf bilan boshlanyapti. Lekin fe'l kuchli omil hisoblanganligi uchun fe'li jumla deb aytamiz. Fe'li jumla tushib qoldirilgan Abdulloh yoki huva degan mubtadoga fe'li jumla xabar bo'lyapti. Ana shu bilan ikkinchi darsimiz nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa ikkinchi mashqni arabchaga tarjima qilib tarkibini yozib kelish.